Ulamalarımız yana aytadılar ki, küfürünü xırları xar xıl boladı. Bazı küfürlerini inkar küfürü deyiladi. İnkar kılış. Bunda dili bilen hem, tili bilen hem tevhidini tanımaydı. İman, itikad degen narsani umuman yakınıga yolamaydı, tanımaydı. Dili dayam yok, tili dayam yok, yok, yok deyip duruvoradi. Bular ne o şu? Hudasız, dinsiz, ha? Deyiladi. Bular ne hudadan, ne dinden, ne diyanetten, umuman ne imandan, ne tevhidden haberi yok. Tan ham olmaydılar. İkinci hali küfürünü küfrül cuhud deyiladi. Cuhud degani bilip turup tanamazlık. O'zi biladi, lekin tanamaydı. Bu küfürünü misali İblisini, şeytanını küfürüşü. O'zi biladi badbax. Allah'ını biladi, Allah hamma narsani yaratganligini biladi, Allah bilan gaplashib turibdi, lekin küfür keltiradi. Bilib turib küfür keltirish. Bunaqa holati ham bor. Uchinchi turi kufrul inad, muanada deydi, ya'ni sarkashlik kufri. Dilida ham tan oladi. Tilida ham to'g'ri deydi. Lekin sarkashlik qilib, buni aytsam odamlar nimadir ekan, uyat qilmasmikin deb mana shunaqa taraflarga burilib, tili bilan tasdiqlamaydi, aytmaydi, dili bilan tasdiqlamaydi, kofir holida o'tib ketadi. Mana bunday kufrga ulamolarimiz payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning amakilari Abu Tolibni kufrini misol qilib keltiradilar. Hazrati Ali'nin otalari Abu Tolib Qurayshni kattalaridan bo'lganlar, Rasulullohni boqib katta qilganlar, payg'ambar bo'lganlaridan keyin himoya qilgan Qurayshni hammasidan, ular bilan janjallashib Rasulullohni himoyasini qilgan, lekin o'layotgan chog'ida ham ey amaki la ilaha illalloh deb qo'ygan, qolganini menga qo'ygin desam unamagan. Odamlar nima deydi? Odamlar nima deydi? Qurayshliklarning gapiga qolaman. Ana Alloh o'zi boshlamasa, mashna qilib olar ekan. Kufrni 4-chi xili ulamolarimiz aytadi, kufrun nifoq, nifoq kufri. Tili bilan mana musulmonman deydi, dilida islomdan, iymondan, e'tiqoddan hech qanday zarracha yo'q. U faqat tilida aytyapti. Shuning uchun buni kufrun nifoq deyiladi. Mana bu narsalar juda bir dahshatlik, xatarlik qalb xastaliklari bo'ladi. Alhamdulillah bizda yo'q bunaqa. Masjidda o'tirganlarda biror ortasida buni yaqin kelingani yo'q. Lekin biz bilib qo'yishimiz kerakki, keyin ajratish uchun. Boshqalarni ajratib olish uchun, ha? Bilim ma'nosida ehtiyot bo'lish uchun, mash tarafga burilib qolmaslik uchun bularni puxta ravishda o'rganib qo'yishimiz kerak. Mu'min musulmon banda kufrdan xuddi yonib turgan olovdan ichiga tushgandan qo'rqqandek qo'rqish kerak. Kufrga yaqinlashishni o'sha olovga yaqinlashishdek dahshat deb bilish kerak. Yaqiniga borsa yamlab yutadi, kuydirib dizgani qilib qo'yadi. Ana shu shaklda kufrdan qo'rqish kerak. Alloh taolo hammalarimizni bu balo ofatdan o'zi saqlasin. Bilmasdan shunga duchor bo'lib qolganlarga Alloh o'zi hidoyat bersin. To'g'ri yo'liga boshlasin, islomiga yo'llasin, ularni ham kufr batqog'idan chiqarib, saodatga, nurga ega bo'lishlarini Alloh taolo o'zi nasib qilgan bo'lsin.